Salom, sizlar bilan men yana Savriyallo. Bizani bugungi videomizda biza bugun atomli bombani ikkinchi qismini olamiz. Bugun biza zombidan o'sha oxirigacha portlatamiz. Qani unda video boshlanishidan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Men videoni boshladim. Mana akalar zombilisini portlatamiz. Du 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 o'chib yonyapti. Nima biladi? Aloma TNT bu kichkina portlasa kerak. Yon qaranglar. Tas. Ye, animatsion ekan lekin. Bunga bir-biriga suyanib to'ppa-to'g'ri. Hozir bittasini tekshirib ko'rmoqchiman. Hop. Ha, bu tosh qilib bermaydi, tosh yaxshi portlamaydi. Hech 3ga 3 to'rtburchak qilib berar ekan. To'ppa to'rtburchak 3ga 3 3 3 короче. Skeleton TNT. Короче, g'alati kamonchilar o'q otgan mana bunga. Давай. Hamma skeleton qiladi. Bir yo'q, ancha ko'proq bo'ldi. Hop. Nether TNT. Nima qilishni bilsa kerak. MTT nima bo'lgan bo'lsa, o, portlovchi bor ekan. Yo, aylanar ekan, oldiga bosib kirib ketish ekan. Bo'lsachi. Hop, chars. Da da da. Ayo, Nether teleport qiladi. Nimaga? Hozir ko'ramiz. Agar anaqada spawn bo'lsam, короче, вообще bo'lib ketadi. Нереальный bo'lib ketadi. Juda lavani ichida spawn bo'lganga o'xshayman. Voy. What the fuck, bro? Nima bu? Nima bu? Omadi qaranglar. Bu ham omad emas-da lekin. Shu mana bitta tirildim-da, shunda tushib ketdim. Lekin omadi qaranglar. What the fuck, bro? Mana buni qaranglar kattaligini. Voy dad, deydi-yu, unaqa omad qayerda bor yana? Qayerda bor? Et. Давай. Judayam qiziq ish bo'ldi. Morse TNT, overall TNT qani? Ha, shu overall TNT bilan ketamiz uyga qarab, charchadim. Lekin shundoq qal'ani oldida spawn bo'lib qolganimni qaranglar. Ba'zi bir vaqtlar juda ko'p qidiraman, taslim bilan juda ko'p qidirib yuborganimda topa olmayman deb buni qaranglar. Qayerda spawn bo'lyapti? Qayerda qolib ketdim? Har bir sindirganimda to'g'lanadi. Voy voy, qancha. Voy voy, judayam bratim. Yaxshimisiz? Sub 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 sub. Men tekshirmagan ekanman. Bu yerda har xil creeperlar ham bor ekan. Mushroom creeper, ice creeper, forest creeper. Yo, bratanim, shunaqa creeperlar ham bor deysizmi? Qani? Ye, jimta. Ey, suvda qilganman. Lekin anaqalar ham bor ekan. Tan olishim kerak. Hop, overall Nether, Netherdan keyingisini qilamiz. Butun creeperlar ham qo'shilgan ekan. Men oldin ko'rgandim, lekin creeperlarni ko'rmagandim. Hop, Nether eng yomon ko'rganim tezlik, sekinlik, uy, mors, klon qiladigan, kopirovat, firework mana shu oxirgisi. Bu Gamper ursak, bu katta Gamper, Gampowerlar. Ey, yomon narsani ko'raman bor. Davay portlatamiz endi. Hozir. Mana buni olaylik. Mana shu narsa yo'qotaylik. Yo'qotaylik shu katta bilan. Ozgina qochsa ham. Yaxshi. Okey. Bir foydasi yo'q. Speed. Wow. Oddiy. Katta kurshka ekan. Voy, dinamit. Choy aralashtirib yubordi. Voy, tezlik berdi. Men tezlikman. Tezlikman dedi. Hozir men fleshga aylanib ketaman desa, flesh tag'in yana fleshga aylanib ketib. Xo'p. Judayam tez yuraman. Bu sekinlik. Slowness bersa kerak. G'ala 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 g'ala. Aytdimi? Tezlik bilan sekinlik birlashsa g'alati ish bo'lib qolar ekan. Hop, pause. Hozir tushib oling. Sut yozib qo'yganini qaranglar. What? Hey, bro. Uy, hozir uy spawn qiladimi? Ha, rostdan sut uch yonyapti uyga qaranglar. Ye? Voy dod, normal uy spawn qilsa bo'lmaydimi? Bigger emas. Big o'zini qilamiz. Ye, unaqa emas. Oddiy nomer 1 TNTdan qilamiz. Qani, uy ichini ko'raylik. Bir tiyinga qimmat ekan. Bo'lmaydi bu. Yo'qotish kerak, final boss yoki yo'qotish kerak, короче. Flint va po'latni o'chach. Uydan asar ham qolmadi. Ikkitani ekan, uchta, to'rtta qo'yamiz edi. Katapulta bo'ldi-yu. Mana bittaga portlaganim. Plyusga qarasanglar bilasizlar. Hop, qovus bo'lmadi. Mouse. Sniffer paydo qilsa kerak. Snifferga o'xshaydi. Yoki yo'q. Voy, hamma yoni mouse qilar ekan. Короче. Klon kopirovat qiladimi? Nimani kopirovat qiladi? Hozir bir narsa qurib kopirovat qilib ko'ramiz. Nima masalan? Mana bu olmosdan, конечно, olmosdan. Mana buni bundoq, bundoq. Nima qilsam? Hozir. Kattaroq joy, mana bo'ldi. Mana mana maha bu S harfi. Hop, shuni endi kopirovat qilamiz. Ishqilib kattaroq narsalarni ham kopirovat qilsin-da. O'rtasiga ikkita qo'yamiz. Yo'q, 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 g'alati bo'lib qoladi. Tars. Kopirovat qilsin-da ish qilib. Kopirovat, klon. Kopirovat qildi. Endi yana kopirovat qilamiz. Yo'q, nima bo'lmadi? Nimaga bo'lmadi? Bilmadim, bu shunga narsa porlatmas ekan, bir tanga qimmat. Forward. Necha qo'ydim? Qayerga qo'ydim? Ikkalasini portlatamiz. Shunaqa narsalar ekanda, unaqa tinch zo'r bo'lsa ekan. Ye. Wow, wow, go'zalligini qorong'ida qilish kerak. Hoziroq qorong'i qilamiz. Ey, qanaqa kun. Tun. Night, tun qilinmagan ekan. Xo'p, qani bu? Firework. Chars bosasizlar. Juda chiroyli portlaydi. Mana buni chars bosasizlar. Wow, go'zal. Go'zal, lekin portlamadi fireworklar. Endi creeperlarni tekshirib ko'ramiz. Hamma creeperlarni Portlatib, portlatib, bu yoqni yo'q qilib, короче. Ey, yoqmayapti ishlarni hozir o'chiraylik. O'chiraylik, o'chirmaylik, ertalab qilaylik. Qani? Skelet yuribdi, asabga tegadi. Ishlarni o'ldiramiz. Hali ko'rganimiz bu. Vau, qolgan ulug' portlatarkan. Desert hamma uy. Kaktus ekan u bu yog'i. Mushroom. Wow, wow. Bratanim, smush bo'lib ketsin-ey. Mushroom, ice, wow, chiroyliligini qaranglar. Super uy. Ha, portlamadi. Hop, ice bo'ldi. Forest. Wow, bu ham. Hadi anu. Anaqa bu ham yomon-da bu ham. Daraxt qiladi. Sizlarga ham eshitildimi? Qo'rqinchli hozir Minecraftni o'zi. Dayam bor. Mana qaranglar, qanaqadir belgiga o'xshaydi-ya. Qanaqadir chiroyli. Mana qaranglar. O'zi mana buni o'zi shakliga o'xshaganda Bigger TNTni. Короче, hammaga xayr, sizlar bilan men bo'ldim. Bo'pti.